Ular Eronning sharqiy viloyatlari va talabalar chiqishlariga sahna bo'layotgan Tehronda ham kuchaymoqda. Tartibsizliklar Isfahondagi po'lat ishlab chiqaruvchi korxonaga ham yoyildi. Ishchilar aftidan namoyishchilarga birdamlik ramzi o'laroq majmuani tark etishgan. 22 yoshli Mahso Amini axloq politsiyasi nazoratxonasida vafot etganiga 3 oy bo'ldi. Ammo norozilik chiqishlari pasayayotgan ko'rinmaydi. Inson haqlari tashkilotlari kamida 450 kishi, jumladan 51 bola bu jarayonda o'ldirilganini aytishmoqda. Noroziliklar mana endi oliy rahbarning o'z oilasiga ham kirib bordi. Mana bu videoda Oyatulloh Xomaniyning jiyani unga qarshi gapiradi. Uni qotil va bolalarni o'ldiradigan tuzum rahbari deya ta'riflaydi. Farida Muradxani Tehronning norozilik namoyishlariga munosabati tufayli dunyo rahbarlarini Eron bilan aloqalarini uzishga da'vat qiladi. Bu video qachon olingani aniq emas, ammo aftidan Farida hozir hibsga olingan. Uning oilasi tarixan ancha siyosiy faol. Otasi diniy olim bo'lgan, shoh rejimiga qarshi chiqishgan, ammo u shuningdek islomiy jamhuriyat va Ali Xomeneyga ham qarshi bo'lgan. Oli ruhoniy norozilik namoyishlarini qoralab chiqdi, ammo jiyani tomonidan chiqarilgan video norozilik harakatining ovozini o'chirish qanchalar mushkul bo'lishidan darak beradi.